Azlar kurbalarımız 22 ming ekan kilogram sotilayotgan razmer asosida, ya'ni suv uchun shlyankalaman. Oxir razmer bor ekan, katta razmeri. Bular kilogramga sotilayotgan 22 ming so'mda. Qarshi Farhod bozorida keldik hozir. Mana abo kafil olgan, mana bir qator narx-navolarni aytib ketamiz. Metraj emas, kilogramga sotiladi bu turbalar. Mana bu yerga ham bor ekan, mana har xil. Razmer asosida ko'rib bemalol olsangizlar bular. Qashqadaryo viloyat Qarshi shahar Farhod bozorida joylashgan. Kelib kimga qanaqa mana shunaqa shlyankalar kerak bo'lsa xarid qilsangiz bo'ladi. Har xil razmerdagi mavjud mana. Katta, kichik.